Bugun 1-yanvar, hammani yangi yillar bilan tabriklayman va niyat qilgan uylarni sotib olishni tilab qolaman albatta. Bugun kelgan lokatsiyamizda Domirobod mahallasida joylashgan mana shu шикарный hovlini обзор iga keldik. Xudo xohlasa, sizlarga yoqadigan uylardan bittasi juda ham chiroyli chiqqan. Kvadraturaga keladigan bo'lsak, 400 kvadrat yashash maydoni va 50 kvadrat terrasasi bor ekan. To'liq podval, 6 ta xona, 5 ta санузел, xullas, juda ham chiroyli va lokatsiyasiga mos hovlidan bittasi. Hozir ko'cha tarafdan ham videoni qo'yib ketaman, mahallasini ham ko'rsanglar bo'ladi. Bu yoqqa keladigan bo'lsak, навес qismi juda ham katta qilingan. Bu yoqda tapchan qo'yib o'tiradigan joy yoki stol qo'yib o'tirsanglar ham bo'ladi. Bu yoqda bo'lsa водопад qismlari bor va yozgi oshxonasi va bitta санузел bu yoqqa tashlab ketilgan. Ozgina ishlar qolgan, уборка lar ketyapti. Xudo xohlasa, 1-2 kunda to'liq tayyor bo'ladi, lekin ichlari to'liq bitgan. Hozir sizlar bilan ichlarini qisqacha ko'rsatib ketamiz. Sizlar bo'lsa videoni jo'natib qo'yish esinglardan chiqmasin. Eng yoqtirgan narsam bu uy ichi яркий bo'lgani. Akamgilar shunaqa remont qilganlar. O'zi в целом har doim remontlar mana shunaqa zo'r zo'r chiqadi. Boshqa uylar ham juda ham chiroyli chiqqan. Bu uyimiz ham juda ham яркий ranglar tanlangan ekan va juda ham chiroyli chiqqan. Hovlimiz juda ham keng, katta qilingan. Kirishimizda o'ng qo'lda раздвижной eshik bilan ajratilgan oshxona qismini ko'rsak bo'ladi. Oshxona ham juda ham katta tashalgan ekan. Zo'ra. Uyimizni ichi 400 kvadrat va terrasasi 50 kvadrat bo'lyapti. To'g'ri kiradigan bo'lsak, bundan oldin zina bitta ko'rib ketinglar, juda ham chiroyli chiqqan ekan zina. Bizda bu yoqda juda ham katta zal qismi. Bemalol maza qilib mehmonlar kutib olsanglar bo'ladi bu zalda. Klassik stilda qilingan yoki ikkita zona qilib olsanglar bo'ladi. Мягкий zona va stol zona qilsanglar ham bemalol sig'adi. Chunki zalimiz rosa ham katta. Тёплый pollar, radiatorlar qo'yib ketilgan. Потолок lar rosa baland qilingan ekan. Bu yoqda bizada bitta общий санузел birinchi etaj uchun va birinchi etaj uchun judayam zo'r спальный xonamizni. Bu yoqda qaranglar, спальный санузел раздельный qilingan. Eshiklarimiz полностью Akbar Richdan qilingan va mana спальный zonasi judayam katta, qulaylik darajasi maksimal darajada desak ham bo'ladi. Polni ranglari ham judayam chiroyli chiqqan, hamma narsa o'ziga rosa yarashgan. Podval kelgan bo'lsak, podvalimiz to'liq katta podval. Tepaga keladigan bo'lsak, tepada bizda общий to'rtta xonamiz bor. Ikkita xonani ichida garderob, санузел, bitta xonamizdan ichidan shundoq terrasaga chiqib ketsa bo'ladi va bitta детский xona tashlab ketilgan. Xullas, har bitta xona o'ziga yarasha chiroyli. Videoni обязательно yaqinlarga jo'natib qo'yinglar. Yangi yilda niyat qilgan uylarni olishlarini tilab qolaman va bizani kuzatishda e'tibor uchun rahmat. Videoni tanishga jo'natib qo'yish esinglardan chiqmasin.